Серьезно? Ey, targetga nima qilishni ham bilmaysanmi? E? O, endi man tuzib berishim kerakmi sani kreativingni? Yo'q. Yo'q. Manba nima bo'lmasa, uni manba. Nima bu? Ha? 30 ta reels. 2000 охват. Man senga 1000 dollar pul to'layapman. Ey! Ey! Soat nechi bo'ldi soat? Ha? Ey! Soat 2:30 bo'ldi. San qayerdasan? Ofisga qachon kelasan? Ey, ey, menga qara. San SMMщик misan o'zi, ukam? Ey. Mana bu kommentariyaga javob ber. 2 kun bo'ldi yozganiga, 2 kun klient qochib ketadi, qanaqa odamsan san? Voy, qanaqa личный brend, ey, o'zingni ishingni eplab olgin oldin. San SMMщик san. Ammo sanga pul to'layapman, pul. Voy, targetga pul tushirib qo'yganman. Tez reklamani yo'qlaring. Mana bu yerda отдел продаж uyqusirab o'tiribdi. Ey, manga sani просмотр laring kerak emas. Manga sotuv kerak, ukam, sotuv. Hamda arenda yozyapti. Biznesingizga mijozlarning to'xtamay kelishini istaysizmi? Excel Consulting. Sizda biznes, bizda yechim bor.